Yo'q. Nimani? Pardami? Yo'q. O'zingiz ro'molingizni yechib parda. Yo'q, hozir bittasi dastur olib keldim deyapti-yu. Dasturxona Soling. keldi. Yo, shunday sharp ketasiz. Qayda boryapsiz? Ha, shuni yapasdan opam rosa anaqa bo'lib Terimizga dog' soldinglar. Ha, oldik. Nechta marta Qorayib ketaymi? Qorayib ketmaydimi, Napi? Napi, mana yoqqa solsak bo'laverami? Mana uni ustiga solaylik. Solaveraylikmi? Onalar, ishimizni qilib olaylik. Erkaklardan bitta vakil keldimi? Urug'likka bitta ko'rishib olasan. Musiqa qo'yaman, gapiraveringlar bemalol. Esdalik qoladi, to'g'rimi? Yaxshilab oling, ha. Men olmay qo'yaveraymi? Kamola qiz, Kamola qiz. Men olmay qo'yaveraymi? Lekin Aylaydigan qani?